O'rtoqlar, bugun mana 27 avgust ekan. Maktabimizdan boshlanishiga ozgina kunlar qolibdi. Nima deymiz? Maktab bozorida hali qilmaganlar законный qilib quvongsizlar, ha, bir tog'da noshib olasizlar. O'zbek xalqi bolajon-ku, bolalarimiz uchun hammasi, to'g'rimi? Bu yoqda esa mana Zarbdor Gulshondan. Zomin Gulshon. Zomin Gulshanmi? Zominga qaraydi, ha. Mana Farhod akalarimiz mana штукатурка larni qilishga keldi mana. Jannatdan bir qasr deb qurilayotgan uyimizni usta hormang. Ye, yashang, katta uy. Mana. Bu yoqda o'zimizni mana jangchilarimiz. Charchamayapsizlarmi? Стяжка larni boshlab yuborgan mana стяжка lar. Shoir opa, siz qanday? Yaxshimi? Usta siz qanday? Tamommi? Xursandmisiz? Bo'ldi. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan barcha barchaga katta rahmat deyman. Kuzating, Xudo xohlasa bo'layapti.